Naz etme, pırak etme, kızım sen en kerekim. Güzel olurum ben burada. Hazır mana shu davramizga tashrif buyurgan barchamizga taniqli o'zini kuyov qo'shnilarini barchamizga sohib kelayotgan manzur bo'lib kelayotgan Ozodbek Nazarbek mana shu davramizga tashrif buyurganlar marhamat bir chiroyli kuldiroq qarshi bo'lsa.
güzeller Baksatır aşkı Aşkı güzeller Aşkı güzeller Güzeller Ayrıyorsunuz Güzeller bir pazarlar Pencerler güzeller Sencerler güzeller Baksatır aşkı Aşkı güzeller Ozodbek Nazarbekov san'at va hayot o'rtasidagi olamda qanday inson? Men prinsipim shundaqaki, men qo'shiq bilan yoki sahna bilan realni hayotni azal-azaldan aralashtirmaganman. Qo'shiq bu qo'shiq, hayot bu hayot. Qo'shiqlarimni eshitgan odam men juda ham romantik deb o'ylaydi. Lekin hayotda romantika nolman. Qo'shiqda ko'rgan odam bu juda ham romantik odam bo'lsa kerak deb o'ylaydi aslida. Lekin hayotga ko'proq real qarash ko'rganganman, harakat qilaman. Yana bitta prinsipim borki, san'at sahnada bo'lsin bo'ldi. Sahnadan tushdimi bo'ldi tamam. San'at qolsin shu yerda sahnada deydi. Buni hayotda ko'tarib yurish xalaqit beradi. Oddiy shu hamma qanaqa yashasa, xuddi shunaqa yashasa. Bir xil payt shunaqa bir sinchkovligim tutib ketadiki, bir nimalardir qilmoqchi bo'lsam berishmaydi-da. Endi nimaga men qilishim kerak emas, nimaga mumkin emas deyman-da. Oxiri kim ofisga kelaman-da, o'zimga o'zim aytamanki, men aslida buni o'zim tarbiyalash uchun qilaman. Shu ofisga kelaman-da, hammomni ichkaridan qoplab turib, o'sha yerda hamma narsani yuvib chiqaman. O'tirib olib, yenglarim shimari. U joy unga muhtoj emas o'zi meni xizmatimga yoki tozalaydigan odamlari bor hammasi bor. O'zimni tarbiyalash uchun. Men ham odamman, men ham shu ishlar qilishim kerak. Balki ertaga boshimga tushar shunaqa. Bilmayman. Xullas, bilmayman nima maqsadda, lekin o'zimni qanaqadir bir xoksorlikda his qilgim keladi-da, chunki atrofingizda hamma siz yaxshisiz deb yuravergandan keyinchi odamda qanaqadir suyak qotishni boshlaydi-da, sekin go'yoki men uchun emas bunaqa ishlar, menga taalluqli emas bu narsa degan narsa paydo bo'ladi-da. Hattoki bir anu oyoq kiyadigan qoshiqni olaman desiz ham kimdir olib berib tursa. Qiziq emas-da bu hayot ham. Endi bunga o'rganib qolish bor, bunga ko'nika olmaslik bor-da, men ko'nika olmaydiganlar toifasiga kiraman. Ko'nika olmayman men bunaqa hayotga. Hatto shunaqa holatlar bor, qo'y joyiga deyman, joyiga qo'yadi, o'zim olaman.
tushunmaydi-da ular. Men olib berganim yo'qmadi shekilli, yo bir nima deb o'ylasang o'ylaversin deyman ichimda, lekin men o'zim xohlagan narsani qilgim keladi. Endi shu oddiy odam bo'lganingdan keyin endi doim shuna qilaversa, kimdir atrofingda yurib, ha, laganbardorlik qilaversa, odamga bu ta'sir qiladi-da, baribir odam suyagi qotib qoladi shu narsada. Qiyin bo'ladi yashash. O'shaning uchun sahna bilan hayotni to'g'ri, sahnada balkim to'g'ri kelmas menga shunaqa ish qilish. Sahnada haqiqatan ham to'g'ri kelmas. Yarashmas menga bu ish qilish. Lekin hayotda men ham oddiy odamman, men ham shu hammadagi odamman, men ham shunaqa ishni qilgim keladi, hatto nafaqat qilishim shart, o'zimni qilgim keladi. Qilgin kelsa ham bermaydi-da bir xil payt. O'zim ertaga oyog'im yerdan uzilib qolmasin. Maqsad shu. Shu nimada o'zimni shunaqa ishlarga majburan uraman o'zimni shunaqa ishlarga. Keyin muxlislar uchun meni doim bitta taklifim borki, moy gapingizga qarab deylik, bugungi kunda siz bilasizmi yo'qmi, Samarqandning noni mashhur, hamma biladi, yoki Qo'qonning patirlari yuqqanda mashhur, hamma biladi, ayniqsa shu Samarqandning nonini butun O'zbekiston biladi. Lekin o'sha nonvoy haqida, uni oilasi, uni nechta bolasi bor, hech kim ishi yo'qda, men san'atkorga nisbatan shunaqa qarashlarni xohlayman. Shunaqa qarashsin. Bu meni oilam, meni bola chaqam, nima qanaqa. O'shandagina muxlislarni tilik fikri o'zgaravermaydi. Bunaqa ekan, bunaqa ekan deyavermaydi. Chunki meni qo'shiq orqali topishdimi? Bo'ldi, shu yerda qolish kerak. O'sha qo'shiqdan bu yoqda parda bo'lish kerak-da muxlislar bilan aslida. O'shandagina menimcha qanaqadir hamma o'z o'rnida turgan bo'ladi. To'g'riroq shu bo'ladi. Endi mana asosan o'zi g'arb mamlakatlarida, Rossiyada deylik, o'zi shunaqa-ku. Nariga hayoti bilan umuman u yoqdagi hayoti muxlislar bilan san'atkor munosabatiga ta'sir qilmaydi. Shaxsiy hayotda nima bo'lsa bo'lsin, u yaxshi san'atkor bo'lsa, yaxshi san'atkor tan olib turishadi bo'ldi. Lekin endi bizda balkim bir tomonlama bu yaxshi narsadir. San'atkorlarimizda shaxs sifatida ham o'rganish yaxshi ko'rishadi. Shu bilan birga uning shaxsiyatiga qarab ham munosabat belgilashadi muxlislar.